Assalomu alaykum kanal a'zolari va YouTube tomoshabinlari. Bugungi videomiz bizni shu kunlarda qiynagan va kimlardir qiynalayotgan masala. Demak, Windows 10 kompyuterimizda Windows 10 o'rnatilgan. Windows 10 da ustroyni o'zida demak display bo'layotgan narsalarni zapis qiladigan funksiyasi bor. Shu funksiyani YouTube'da ham qidirib topa olmadik. Qanday qilib shu funksiyani chiqarishdi? Demak, ko'pchilik aytdi, Win bilan G ni bossang shu okoshka chiqadi, lekin u okoshka bizda chiqmadi hech qanaqasiga. Xo'p. Va shu SMS xabar, shu xabarni demak, u Windows o'zidan oldim va sinab ko'rdim. Menda ham shu muammo bo'ldi. Demak, chiqmadi umuman. Win tugmasi, G tugmasini bosdim, ikkovida ham chiqmadi. Bu masalaning yechimi topildi. Bu masalaning yechimi, demak, Windows'da 10 da demak, oxirgi obnovleniyasini qildik. Unda ham yechim topilmadi. Ikkinchisi ikkinchi mana shu ikkinchi bosqichi demak pusk tugmasini bosib nastroykani tanlab igri demak o'yinlarni tanlab turib shu yerdan shu narsani yoqib qo'yish kerak ekan shu videoga oladigan shu tasmani chiqarish uchun shuni yoqib qo'yish kerak ekan demak boshlaymiz pusk tugmasi demak mana pusk tugmasini bosamiz Xo'p, nastroyka, shestrionka ko'rinadi. Demak, charx deyiladimi o'zbekchasiga. Shestrionkani bosamiz. Shestrionkani bosganimizdan keyin o'zidan o'zi bizni nastroykaga tashlaydi. Nastroykaga tashlagandan keyin biz igrini tanlaymiz. Igrini bosishimizga ko'pchilikda, mana menda masalan, shu tugma, mana shu tugma o'chiq shu holatda bo'lgan. Ushbu holatda bo'lgan. Men buni yoqib qo'ydim. Yoqqanimdan keyin menda video masalan Win bilan G tugmasini bosganimda shu programma ishlashni boshladi. Demak, mana уже chiqdi bu. Bosamiz. Demak, ishlashni boshladi. Mana bu yerda ko'rinadi. Xolasiz mikrofon bilan, xolasiz bez mikrofon. Keling, bunga oydinlik kiritib olamiz. Xo'p. Larga yoqmaydi. Demak, multik. Win G tugmasi bilan bosiladi. Hech nima, kapitallar. Zapis qilishni bosamiz. Zapis ketdi. Albatta. Zapis bo'lyapti. Menimcha yetarli. Xo'p. O'chiramiz. Va bizga sapshini beradi. Xo'p. Shu bo'ldi. Shu narsani yoqib qo'ysak, demak, bo'ldi ekan. Uni qilib kimdir uni ichidan o'chirish kerak, buni ichidan yoqish kerak, demak, Windows'da yangi obnovit qilish kerak. U narsalar kerak yo'q ekan. Shuni yoqib qo'ysak, bo'ldi. Yana bitta keling, proba qilib ko'ramiz. Yana shestrionka, shestrionkani bosgandan keyin yana Y ni bosgandan keyin bu mana uchiniyani o'chirib qo'ydim. Demak, men yana videoga kiraman. Va videoni bosaman. Muzika o'chib ketdi, multfilm boshlandi.
Demek win knopkasi bilan G knopkasini bosgan taqdirimda ham menda bu narsalar chiqmaydi umuman. Win tugmasi G. Yo'q, chiqmayapti. Demak, shuni bossak bizda aniq shu narsa chiqadi. Kimgadir foyda bergan bo'lsa, hammaga rahmat. Foyda bersa like bosishni so'raymiz. Yana sizlarda qanaqadir savol bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga yozasizlar. Kimdir qanaqa masala sizlarni qiynayotgan bo'lsa, shularni iltimos kommentariyaga yozinglar. Biz iloji boricha yetishga harakat qilamiz. Rahmat.